Salom hammaga. Bugun sizlar bilan Roblox.Saidulloh. Bugun sizlar bilan yana o'sha nimada Vampire Speed Bubble Wrap o'yinini davomini olamiz. O'tgan qismda trailer olgandim, keyin bir marta rebirth qilgandim. Keyin 48 level qildim. Mayda narsa 5 xil narsa beryapti. Uni hozir boshlaymiz. Yuguramiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Qaranglar, payraklar. Havoz, i. Qanaqasiga bo'ldi hozir? Qanaqasiga bo'ldi? Uchim kerak edi. Uchga yetar narsa. Levelim 40 level kerak edi, menda 48 level bor. Men bir o'tolmadim. Mana narsa qilib. O'tgan qismda shu maxluq chiqmadi. Negadir hozir chiqdi. Mana bagmas, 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 bagmas. Ha, xudoga shukur. 200 ming soatda. Keyin o'tgan qismda mana upgrade qilgandik. Windni ham 20% ga ko'paytirgandik, tezlikni ham 20% ga ko'paytirgandik. Keyin mana buni ham olganmiz. Endi esa men buni olaman. Voy, tez yurib ketdim. Mana trailda ham oldim. 270 dan qo'shilyapti. Keyin mana bu treadmilldan olgandim 1.5x. Bir rebirthga. Ikkinchisi rebirth tezroq qilsak 50 levelda, menda esa hech qancha qolmagan 50 levelga. 405 dan qo'shilyapti, qaranglar. 13x ga ikkita rebirth kerak, menda esa atigi bitta rebirth bor. Bular rebirthni rosa qilmadi yana. Ha, birinchi rebirth qilish uchun 25 level kerak ekan. Endi qachon level o'rishi? Nima buni ham olgan ekan. Mana chiqibdi. Voy. Boshqalarni ham ko'ramiz. Nima deyapti? Oh my gosh. Mana haqiqiy zo'ri. Mana senga. Boom. Ko'ramiz. Oh. Uff, bizda ham g'alati bu. Normal. Buni oddiysi bobur. Juda ham g'alati. Eng yoqqan menga non qanaqadir. Yo'q, bo'lmasa ham bo'lmas. Unimidi? Mana shu menga yoqqan rosa so'rqaninglar. He, ovozini. Uy, uy, uy. El sopa mana sekin ekan. Ket, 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 ket. Men shunaqa bo'lib qolaveryapti, bilmadim. 270 dan qo'shilmaydi, 400. 403 dan qo'shiladi, 405 dan qo'shilyapti. Va nihoyat har narsa qilib rebirth qilamiz. Chet rebirth mana. Oh! Bum! Endi uni yuguramiz. Meni 3x dan oldim. 1800 dan qo'shilyapti. Endi shug'ullanamiz ozgina, chunki botmiz. Buni nimada yuguramayapti? Yugur deganda hozir ham mashq qilaylik, chunki juda ham sekinmiz biz. Tezroq hayotdan tugasa 50 ga vino olib o'zimiz, tezlik olib o'zimizni to'g'rilab olamiz. Mana bu keyingisi 1,5 ming turar ekan-ku. Shuni ertaroq olmadik. Hozir olib chiqaman. Qani trail. Ha, olsam to'g'ri 2x boost. 2x da ayirsam uni 40 540 dan qo'shilyapti. Keyin 2x o'shanday qo'shilamancha. To'g'ri. Keyin narsa qolamiz. 43 level bo'ldi. 44 level bo'ldi. Ket, ket, ket. 360 dan qo'shilyapti. Bu ana. Ko'rmay qolibman. Ket, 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 ket. Ketdik, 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 ketdik. 200 ta olamiz yana. Qoch, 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 qoch. 3000 ta bo'ldi. Kelinglar, yangi trailni olamiz. Qani trail? Nechadan qo'shilyapti? Voy, 240 dan qo'shilyapti, kamdan qo'shilyapti. 720 dan qo'shilyapti. Mana yopilib qoldi. Ketdik, endi yana 1,5 mingta win qilamiz. Voy, o'lib qoldim. Mayli, mayli, mayli. Birpas video olayotganimga 5 minut oldi. Meni qo'li, qo'li, qo'li. Kel, o'ynatamiz uni, o'ynatamiz. Kel, kel. Uy, tez yurarsan. Menchalik emas faqat. Meni eng sekin yuguradi. Ketdik, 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 bolalar, bolalar, ketdik. Ketdik. Mana buni uchimcha nima bo'ldi? Yana mana shu o'tgan qismda o'xshab, yana o'shani o'tarman deb. Shuning uchun bu qismni juda ham tezroq ko'chirishim kerak. Oy, oy, oy. Kel bu yoqqa. Kel, aslan. Kel. Uy, uy. Ket, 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 ket. Oy. Voy! Müzik. Müzik. Maksimum 102 tezligimiz bor ekan. Mana shuni pasaytirsa olamiz hozir tezligimni ko'ramiz hozir. 90 qilamiz. 90, 90, 90. Bu sekin yuryapti. Ikki qilib ko'ramiz qani. Bir ham ko'p qilib ko'ramiz. Mana bu sen haqiqiy tezlik. Qani, noldan qilib ko'ramizmi? Nol. Yi, nol qilmas ekan. Mayli. Ket, ket, ket. Ay. Ketdik. Ketdik. Oh, ketdik, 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 ketdik. Uy. Yutoldim. Yana 240 ta berdim. 10 ta masalan olmasam. To'xtang, spin, spin, spin. Spinimiz yo'q ekan. 3 soatdan keyin, 2,5 soatdan keyin deyapti. Voy, qotyapti. Ke. Voy, menga, menga, menga. Kim qo'lni yaxshi yurgan yoqmaydan. Ana, ket, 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 ket. Tezroq 2,5 mingta win qilsak. Qancha qolmadi o'zi 2,5 mingta winga? Voy! Jiddi yetmay qoldi. 100 ta yetmayapti. 100 ta, 100 ta, 100 ta. Hammasi 100 ta. Ket, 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 ket. Birpasda boraman aniga. Oson o'zi buni stajlari. Juda ham oson. Mana bu yerdan tashqari lekin. Bu yerda 25 leveldan o'tish mumkin degan, lekin bu yerda 25 leveldan o'tib bo'lmaydi bu yerdan. Chunki juda ham sekin qo'shiladi tezlik. Qoch, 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 qoch. Gameplay bo'lsin. Endi uni olamiz. Ket, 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 ket. Yana nechdan qo'sh? 480 dan 3x trailda yurib beraylikchi. 1400 dan qo'shilyapti. Mayda sovg'a bor ekan menga. Qani, 50 ta win olasizmi? Boshimga uraman 50 ta winda. Mayli. Level 50 qilsak tezroq keyingisini o'tamiz. Lekin men bir marta o'shanda o'tolmaganman level 50 ta. Shu kanalni ochishimdan oldin mana shu o'yinni bir o'ynab ko'rganman. Boshqa akkauntda. Uzoqlashtirilmayapti. Men bundan uzoqroq qilib bo'lmasa ham. 51 level bo'ldi. Ket, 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 ket. Voy, voy, bugungi. Bagdita bo'ldi. Bagda tog'asi bo'ldi. Ketdik. Aka, 480 dan qo'shilyapti. Keyingi nimada rebirth qachon bo'larkan? 75 level. Oho. Videoyanda atga 2,5 x qilib berar ekan dedi. Qani, sinab. 1 2 3, ket. O'ldiraman, o'ldiraman, o'ldiraman. Ay! Uni o'ldirmadim. Aytdim, buni 50 level o'tolmaydi. Shuning uchun yana ozgina shug'ullanamiz. Tezroq narsam bersa, sal bo'lsa ham kuchayib olaman tezroq. Oxirgisi 2,5 ta 2 million bilan tezlik berarkan. 1 soat o'ynash uchun. Oho. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bering. Ha, ana. Ozgina bo'lsa ham yordam berdi. Ketdi endi. Ketdik. Endi o'tamiz o'shani. O'tishimiz kerak. O'tmasak bo'lmaydi. O'tmasak bo'lmaydi. O'tishimiz kerak. Ketdik. Bu o'yinda kuchayish juda qiyin ekan. Ketdik. Ay, o'tdim, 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 o'tdim. Keyingisi o'tishchi 60 level ekan. Menda samoncha 60 level. 480 ta win qilib berdi. Qoch, qoch, qoch. Ha, bunaqa bo'lib qolyapti. 14 ta. 15 ta kerak o'shanda. Sal olaman. Kuchaytirib olaman. 14 ta win olmasam bor. Kel bu yoqqa. Kel. I? Kim meni qo'llamayapti? Boshqa aka bor oldida. Hop, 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 hop. Sakra, sakra. Молодец. O'zimni aylanay. O'tdim, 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 o'tdim. 5-3 yarasa o'ynaldim. O'tib ko'raymi shu yerda? Hurmat etganman. Ay! Ey, o'taman. Mana tezlik qilaman. Tezlik menga kerak. 520 dan qo'shilyapti. Qachon olsam, 3x olsam, nechadan qo'shiladi? 1560 dan qo'shilyapti. 1 million tezam bor. Уже. Уже emas, 1 million bo'lgan. Ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Bir marta bunda olmay keyin videoni tugatishimiz kerak. Vaqt o'tib qoldi o'zi. Ketdik. Oy, oy. O'ldiramiz, o'ldiramiz, o'ldirdim. Qaytadan, qaytadan. O'ldiraman, o'ldiraman, o'ldiraman. O'ldirdim, o'ldirdim. I? Iya. Nima bo'ldi hozir? Voy, qanaqasiga? Ehtimollar. Untold monster ekan hammasi. Bo'ldi. Endi o'lish mumkin emas. Endi o'lish mumkin emas. O'lish mumkin emas, o'lish mumkin emas. Narsani chiqarmadim. O'lish mumkin emas mana. Ket, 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 ket. Biz eng zo'rimiz, eng zo'rimiz biz. E, oy! Voy, qotdi. Oy, ya! Ha, mayli, video ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Roblox.Saidalloh bo'ldi. Like bosishni unutmang. Komment ham yozing, obuna ham bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Roblox.Saidalloh bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.